Ha, pulingni olmaysanmi? A? Xo'p, sog' bo'ling. Menga qara bolam. Jin ursin. Internetda hamma narsaga ishonmagin sen. Eng katta xatoing karta ma'lumotlaringni berganing. Kodni kiritasan, ular seni nomingdan pul ishlatishadi. Endi pullaring ketdi mana. Hey bolalarim, ko'zinglarni ochinglar. Marazlar. Mana bu telefon chiqdi, balo chiqdi. Essizgina ya, essizgina ya. Shuncha pula havoga ketdi. Sendan so'ragandim ataylab. Firibgarmasmikin deb. Men ham ishondim, nima qilay? Mana ko'r o'rtoq, firibgar ekan. O'zing topib kelding-ku. O'g'limni maktabiga yig'ib qo'ygan edim. Ertaga to'lashim kerak edi. Men senga o'zim yordam beraman. Qanaqa qilib yordam berasan? Men zo'r ish topdim. Xo'sh, Bugun katta pul tushadi. xo'p, Siqilma, maktabi ham, bog'chasi ham bo'ladi, hammasi bo'ladi. Tushunmadim. Bu nima? Qara. Mana bu ilova. Ko'rdingmi? Menga kirasan, 2 millionlikni olaman, Xo'sh. 4 million qilib qaytarib berish. Guruhdagi barcha savdogarlar bajarib bo'lishdi. Siz qachon amalga oshirasiz? Guruhdoshlaringiz sizni kutishmoqda. Biz sizni qaroringizni intiqlik bilan kutyapmiz. Voy. Kartamda pul qolmabdi-yu. 1 million puling yo'qmi? Yo'q, o'rtoq, hamma pulimni yechib oldi-ku. Hozir ko'rsatdim-ku. Allo. Alo, Oysi, Labi dadasi? shunda kartangda 1 million bo'lsa tashlab yubor menga. Nega, tinchlikmi? Gapni ko'paytirmagin. Kechga borganimda beraman. O'zingizni kartangizga? Bo'l, bo'l, ha. Xo'p. Qarab tur, hozir tushadi. Mana, tushdi. Ko'rding? Qarab tur. Hozir buning kartasiga 2 million tashlab beraman. Ko'rding-a? 4 million qilib qaytarib beradi. Qarabsanki, bir daqiqada 2 million foyda. Shunda bu pullarni hozir ishlab topdingmi? Qara, kecha 50 ming tashlagandim. Xo'p, Shartlari juda ham oddiy. yaxshi-yu. A, bugun 4 million tashlab berishadi. Yo'q, e? Barchangizni Shunaqami? tabriklayman. Sizlar endi keyingi bosqichga o'tdingiz. Sizlarga bugun qo'shimcha 70% bonus vazifa ochildi. Bu siz uchun ajoyib imkoniyat.